Ubisoft kompaniyasi ham xuddi EA kabi har yili yangi o'yin chiqarishga va'da berdi. Bu esa albatta titllarning sifatiga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Avvalgi videoda biz Revelations kecha bo'lgan seriallar haqida gapirgan edik va siz kommentariyalarda juda ko'p so'radingiz. Xo'p, siz so'radingiz, biz esa sizga videoni taqdim etamiz. Bu Kiberuz loyihasi va biz boshladik. Umumiy obzorni boshlashdan oldin bir qancha qiziqarli faktlarni aytib o'tamiz. Ayrim manbalardagi ma'lumotlarga ko'ra, Nazaritlar Islom jamiyatining 49-chi imomi Karim Og'axon assassinlarning oxirgi namoyandasi hisoblanadi. U katta tadbirkor bo'lib, 13 milliard dollar atrofida boylikka ega. Bandai Namco tomonidan ishlab chiqarilgan Soul Calibur Fightingida Ezio Auditorio uchun ham o'ynashingiz mumkin. U xuddi Mortal Kombatga o'xshagan o'yin va u yerda ham har xil mahluqlarga qarshi kurashasiz. Assassin's Creed 3 o'yinida personaj Connor Kenoyga ovoz berish uchun haqiqiy hindular avlodidan bo'lgan aktyor Noy Watts'ni taklif qilishgan. Assassinlar va Templarlar o'rtasidagi nizolar haqida ko'plab asarlar yozilgan. Hozircha 11 tasi mashhur bo'lgan va ko'plab tillarga tarjima qilingan. Undan tashqari Teleport filmida ham zamonaviy assassinlar va Templarlar o'rtasidagi 1000 yillik urush mavzusi yoritilgan. Endi esa asosiy o'yinlarni yoritishga o'tamiz. Assassin's Creed Liberation yoki Black Flag Freedom Cry o'yinlariga alohida to'xtalib o'tirmaymiz. Chunki ular to'laqonli AAA proyekt hisoblanmaydi. AAA ya'ni 3ta A bu o'sha eng ko'p kuch tashlanadigan va eng qimmat o'yinlar hisoblanadi. 2012-yil Amerikaning ozodlik uchun kurash haqida ishlangan Assassin's Creed 3 o'yini taqdim etildi. Daraxtga tirmashib chiqish, hayvon ovlash, yangi qurollar kabi innovatsiyalar ko'pchilikni qoyil qoldirgani aniq. Jang sahnalari yanada mukammalroq ishlangan va bu fikrga qo'shilmasdan ilojim yo'q. Yangi avlod konsollariga moslab grafika va boshqaruv kuchaytirilgan. Ba'zi bir mualliflarning fikriga qaraganda, o'yin ustidagi ishlar 2009-yilda boshlangan, lekin loyiha muallifi Alex Hutchinsonning LinkedIn sahifasida 3-chi qism faqat 2010-yildan boshlab ishlangan degan ma'lumotlar bor. Yo'q, kimdir bizani aldayapti. Yoki loyiha direktori bir yil keyin ishni boshlagan. Nu bunga ishonish juda ham qiyin. Sujet juda ham ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'la oladi. Bir tomondan u yerda qiziqarli va muhim mavzu ko'tarilgan. Amerikaning ozodlik uchun kurashi, irqchilik va millatchilik muammolari, inson qadri va hokazo. Lekin nimagadir ba'zi paytlar personajlarning qilayotgan ishlari biroz mantiqqa to'g'ri kelmaydigandek ko'rinadi. Connorni soddaroq qilib ishlamoqchi bo'lishgan. Bu vazifa yaxshi bajarildi, hatto keragidan ortiq darajada. Lekin qo'shimcha topshiriqlar yaxshi ishlangan. U yerda sevgi, do'stlik, oila yoki g'urur kabi umum insoniy qadriyatlar batafsil o'rganiladi. Ammo asosiy sujet biroz kuchsizroq. Bu safar qahramonlarni yaxshi va yomonga ajratish yo'q. Oq ko'ngil assassinlar va yovuz templarlar tushunchasidan uzoqlashib, hammasini reallikka yaqinlashtirishgan. Qo'yganligi qanaqa bilmadim, lekin men uchun bu qism javniq esda qolarli bo'lmadi. Chunki menga assassinlar bu o'sha o'rta asrlar, salb yurishlari yoki Yevropadagi renessans bilan bog'liq xotira bo'lib qolgan. Haqiqiy assassinlarning asl tarixi ham o'zi shundan boshlanadi. Oldingi videoyimizda aytib o'tganidek, bu o'rta asrlar va o'rta yer dengiz atrofidagi joylar. Amerikaning 18-chi asrdagi ko'rinishi esa bu atmosferaga biroz to'g'ri kelmaydi. Bu meni shaxsiy fikrim. Daraxtlar orasida parkur qilish qiziqarli bo'lishi mumkin, lekin biz o'rgangan Venetsiya, Florensiya, Istanbul yoki Quddus shaharlarini fonida ancha bo'sh va zerikarli ko'rinadi. O'zi nimaga bu qism hammada har xil taassurot qoldirdi? Chunki o'yinni o'zi har xil. Keldi bunoqa katta o'yinga ulgurish uchun Ubisoft uni har xil studiyalarga bo'lib beradi. Kimdir asosiy sujetni, kimdir qo'shimcha missiyalarni, yana kimdir dengizdagi qismini ishlagan. Aytgancha, aynan dengiz janglari ko'pchilikka yoqqan uchun ham Black Flag qismi ishlab chiqariladi. Seriya tarixida eng ko'p va tez sotilgan qismlardan biri hisoblanadi. Bir oy o'zida 7 millionta kopiya. Oldindan aytib o'tamizki, keyinchalik kompaniya uchun bu rekordni takrorlash juda ham qiyin bo'ladi. B
bir yıl o'tib Black Flag dunyo yuzini ko'rdi. Endi siz assassinlardan tashqari dengiz qaroqchilari uchun ham o'ynay olasiz. Qaroqchi qora soqol ko'pchilikning xotirasida abadiy muhrlandi. Dengiz janglarini ham ko'pchilik iliq qabul qilgan. Shaxsan o'zim PlayStation'da o'ynaganman va tan olish kerak, juda yaxshi va dinamichni ko'rinadi. Endi biz Desmond Miles'ning Abstergo'dagi sarguzashtlarini ko'rmaymiz. Chunki u o'lgan. Karib dengizidagi qaroqchilarning oltin davri, Ispaniya, Britaniya va Amerikaning suvdagi urushlari, har doimgidek qadimiy artefaktlarni izlash sujetning asosiy qismi hisoblanadi. Bosh qahramon boshqa assassinlarga o'xshab qanaqadir o'ylab topilgan g'urur va orden shani uchun kurashmaydi. U oddiy xalqdan chiqqan oddiy yigit. Shuning uchun ham biz uning hayotiy tashvishlarini yaxshiroq qabul qilamiz. O'yin ko'pchilikka yoqqan. Umuman olib qaraganda seriyaga yangilik kiritish yaxshi qaror bo'lgan. Qachongacha o'rta asrlardagi parkurchilar uchun o'ynab yuramiz, to'g'rimi? Lekin bu qaror shaxsan menga janchalik yoqmadi. Da, personajlarning muammolari va hayoti qiziqarli ishlangan. Ammo mani fikrimcha bu chista soqqa qilish uchun o'ylangan marketing yo'li. Aynan shu qismidan boshlab seriya fantaziyalar ummoniga g'arq bo'lgan. Mualliflar o'zi aslida assassinlar yo'q bo'lgan joylarga ularni qo'shishgan. Qaroqchilar, qadimgi Misr, Rim, Gretsiya, Vikinglar, bilmadim, men uchun bu biroz ortiqcha. Bu yoqqa ham kelajakda qora tanli assassinlar yoki gey qahramonlarni qo'shsa hayron qolmasdim. Chunki o'zligini zamonaviy, ochiq ko'ngil, ruschalab aytganda tolerantni ko'rsatishli kerak. Aslida esa bularning hammasi soqqa uchun qilinadi. O'yinni Metacritic'dagi bahosi 709 ball. 1 yilda 11 millionta nusxa sotilgan. Ты предал братство, Ахиллеса и меня. Не позволи уничтожить дело всей нашей жизни. Это борьба за власть. Всё, хватит. Rogue, ya'ni quvg'in avvalgi ikkita qismini mantiqiy yakuni hisoblanadi. Gameplay va grafikada deyarli hech qanday o'zgarish yo'q. Chunki har yili AAA o'yinlarni chiqarish bu haqiqatdan ham qiyin masala. Asosiy esda qoladigan narsa bu avvalgilarga o'xshamaydigan syujet, ya'ni bosh qahramon o'z ordenidan voz kechib dushman Templier guruhiga qo'shiladi. Bu haqiqiy Gollywood blockbuster uchun yaxshi syujet bo'la oladi. Lekin bu safar mantiqqa to'g'ri kelmaydigan holatlar yanada ko'proq. Masalan, endi quvg'in do'stimiz deyarli hech qanaqa aniq sababsiz boshqa assassinlarni o'ldirib tashlashni boshladi. Bu kamchilik gamerlar e'tiboridan chetda qolmadi. Chunki bunaqangi qiyin va mukammal syujetni yozish uchun bir necha oy kamlik qiladi. Boshqa mualliflar shunga o'xshash romanlarni yillar davomida yozishadi. Lekin Ubisoftchilar soqqani qilish uchun tezroq o'yinni chiqarishgan va bu uchun ko'p narsadan voz kechishgan. Va shuning uchun ham avvalgi muvaffaqiyatli o'yinlar o'rniga shunchaki yaxshi parkur va jang sahnalariga ega bo'lgan bir martalik time killerlar chiqa boshladi. Fransuz revolyutsiyasi juda qiziqarli mavzu. Unity seriya tarixidagi eng yaxshi o'yinlardan biri. Agar relizdagi katta kamchiliklarni inobatga olmasa albatta. Ha, uni taqdim etilgan kunidayoq gamerlar qo'ldan kelgancha bal chiqqa botirishga harakat qilishdi. Ko'plab tanqid va mojarolarga sabab bo'ldi. Shaxsan menga yoqqan tomoni bu albatta syujet. Da, grafika, boshqaruv, setting yaxshi bo'lishi mumkin, lekin syujet xalta bo'lsa, o'ynab maza qila olmaysiz. Bu safar Edsonning hayotiga o'xshash holat yuz beradi. Otasini o'limi, qamoqdagi holat va yosh yigitning assassinlar safiga qo'shilishi. Lekin Fransiyadagi orden boshqalarga o'xshamagan. Ularda o'zgacha qadriyat, uni ustiga davlat to'ntarilishi va yana dard ustiga chipqondek jondan ortiq sevgan qizi Templierlar safiga qo'shilib ketadi. Bosh qahramon 1768-yil 26-avgustda tug'ilgan. 1789-yil xuddi shu kuni Fransiyada inson va fuqaro huquqlari haqidagi deklaratsiya qabul qilingan. Bu shunchaki tasodif emas. Mualliflar atayin shunday o'xshashlikni qilishgan. Tan olish kerak, bu safar avvalgilarga qaraganda bir bosh baland san'at asari ishlandi. Yangi avlod grafikasi, gavjum shahar, yoqimli gameplay va shedevr darajasida ishlangan atmosfera. Parijdagi boy kvartallar, Notre Dame de Paris, Versal qasri va unga umuman qarama-qarshi bo'lgan kambag'allar tumani.
hammasi juda chiroyli ko'rinadi. Bunaqangi yuqori darajadagi grafika nafaqat Ubisoft uchun, balki butun game industriyasi uchun haqiqiy inqilob bo'lgan. Ha, o'yinning ichida Fransuz inqilobi, tashqarisida esa grafika revolyutsiyasi. Deyarli hech qaysi o'yinda bunchalik ko'p NPC'lar bo'lmagan. Ну, NPC, ya'ni botlar. Bosh qahramon Arno esa Ezio'dan keyin xalq mehrini qozongan eng sevimli personajlardan biriga aylandi. Bir-biriga o'xshash syujetdan tashqari boshqa qiziqarli o'xshashliklar bor. Masalan, Ezio Florensiyada tug'ilgan. U shahardan Arno daryosi oqib o'tadi. Unity'ning bosh qahramoniga ham Arno ismi berilgan. Metacritic'da 4.4 ball bilan baholangan o'yin 1 yilda 10 million ta kopiyada sotilgan. Qanaqasiga deyishingiz mumkin. Pas baholangan o'yin bunaqa katta tirajda sotilishi g'alati emasmi? Yo'q, hamma gap omadsiz relizda. O'sha aytganimdek, mualliflar o'z vaqtiga ulgurib chiqarish uchun juda ham shoshqaloqlik qilishgan va ko'p narsaga e'tibor qaratishmagan. Relizda esa o'yin ko'plab baglar, xatolik, glitchlar bilan chiqqan, shuning uchun ham boshida juda ham past reyting yig'gan. Lekin keyinchalik o'yinchilar uni yaxshi qabul qila boshlashdi va hattoki seriya tarixidagi eng yaxshi o'yinlardan biri deb ham tan olishdi. Hozir Unity'ni bemalol sotib olib o'ynasangiz bo'ladi. Unda deyarli hech qanaqa ortiqcha bug yoki xatoliklarni kuzatmaysiz. Agar sotib olib o'ynamoqchi bo'lsangiz, men sizga har doimgidek Ipak yo'li virtual Visa kartalarini maslahat beraman. Deyarli har qanaqa onlayn to'lov foiz va komissiyasiz juda ham osonlik bilan amalga oshiriladi. Doimgidek batafsil ma'lumotlar bilan tanishish uchun video ostidagi ko'k silkiga bosing. Bu siz uchun ham, biz uchun ham foydali. Syndicate. Bu oyunni ko'rganimdagi birinchi emotsiya bu What the fuck is this? Seriozmi? Shunchaki 19-asrdagi Londonga parkur qilishni biladigan bolalarni qo'shib yangi o'yin ishlashgan. Tan olish kerak, vizual har doimgidek kuchli. Bu tomonlama Ubisoft boshqa kompaniyalarga qaraganda ancha oldinlab ketgan. Ammo kamchiliklar yetarlicha. Sujet umuman oddiy. Prosta templerlarni o'ldir, artefaktni qidirib top, orden shonini himoya qil. Bo'ldi. Umumiy o'yin oldingisidan deyarli farq qilmaydi, faqat shahar va davr o'zgargan. Chilovek-paukka o'xshab binoga arqon orqali chiqish shaxsan men uchun biroz g'alatiroq va tarixiy faktlarga to'g'ri kelmaydi. Lekin chetdan qaraganda bu narsa chiroyli ko'rinishini hech kim inkor qilmasa kerak. Bu safar muxlislar kerakli darajada qabul qilishmagani uchun 1 yillik tanaffus olishga ahd qilishdi. Aynan Syndicate'dan boshlab biz uchun sevimli bo'lgan seriya o'z ma'nosini butunlay yo'qota boshladi. Origins, Odyssey va Valhalla haqidagi umumiy fikrimni aytaman. Assassin's Creed Odyssey. Watch the official gameplay walkthrough. Aytganimdek, bu o'yinda biz bilgan Assassin's Creed'dan faqat Assassin so'zi qolgan. Shunchaki muxlislarni qoyil qoldirish uchun o'ylab topilgan mantiqsiz voqealar ketma-ketligi. Noqarashsa, vikinglar haqidagi setting hammaga qiziq. Ну, давайте vikinglar qilamiz. Nima u paytli assassinlar bo'lmagan? Da vashche farqi yo'q. Odamlar o'ynayveradi. Chunki vikinglar hammaga qiziq. IGN kanalida aytilgan fikrlarga qo'shilmasdan ilojim yo'q. Bu qismlar alohida boshqa o'yin sifatida chiqarilganida bunchalik tanqid qilmagan bo'lardim. Qadimgi Misr yoki Gretsiya yaxshi ishlangan. Hattoki eng mashhur tarixchilar ham u yerdagi aniq ishlangan detallarni alohida ta'kidlashgan. Lekin yakka shoh, olovli ot yoki Meduza, Gargona kabi sehrli mavjudotlar bu ideologiyaga umuman to'g'ri kelmaydi. Aynan Altair haqidagi o'yinni o'ynab tarix faniga qiziqishni boshlagan edim. Chunki u yerda haqiqatan ham tarix juda chiroyli ochib berilgan. Lekin oradan 10 yil o'tib, aynan mana shu shadavr mualliflari o'zlarini mashhur qilgan tarixga tupurishdi. Bu xuddi 2 soat qiynalib ovqat pishirib, keyin oxirida ustidan bir pochka tuz sepib borgandek gap. Yana jang sahnalarini umuman o'zgartirishgan. Avvallari prosta yaxshilashgan bo'lsa, bu safar umuman boshqacha ko'rinardi.
Ve bilasizmi, bu ishi aytilganidek prosta mishkani bosish. Hech qanaqa jang, hech qanaqa kombinatsiya, qiziq bir narsalar yo'q. Masalan, mashhur tepadan sakrash tryukini amalga oshirish uchun uzoq yillar tayyorlanish kerak edi. Bu ish faqat eng kuchli assassinlarning qo'lidan keladi va Altair buni isbotlagan. Ammo oxirgi o'yinlarda oddiy ko'cha o'g'risi ham bu ishni osonlik bilan bajara oladi. Ya'ni kompaniya o'zi o'ylab topgan ideologiyani o'zi haqorat qildi. Xullas hamma yo xalta. Ko'pchilik uchun Origins, Odyssey yoki Valhalla seriyadagi eng zo'r o'yinlar hisoblanadi. Masalan, Valhalla birinchi haftani o'zida 2 milliondan oshiq tirajda sotilgan. Bu seriya tarixidagi eng muvaffaqiyatli o'yin hisoblanadi. Metacriticda esa 704 ball. Bu juda yuqori ko'rsatkich, lekin aslida juda qayg'uli holat. Ya'ni insonlar asl san'at asarini unutib qo'yishgan. Shaxsan o'zimni ham ko'plab tanishlarim bu o'yinlarni maqtashadi. Kompaniyalar sizni aldab, quloqqa tepib, o'z prinsiplaridan voz kechib, mahsulotni sotishadi. Siz bo'lsa uni qabul qilib Shaxsan mening fikrimcha, Valhalla'ni maqtaydigan odamlar birinchi qismni o'ynab ko'rmagan bo'lishsa kerak. Aks holda mani bu gaplarimni yaxshi tushunib, vaziyatga biroz dadilroq qaragan bo'lishardi. Yana bir marta aytaman, bu o'yinlar yomon emas. Bu o'yinlar juda ham zo'r. Lekin bu Assassin's Creed emas. Bu boshqa o'yin. Masalan, o'zingiz tasavvur qilib ko'ring. Men Kiber Uz loyihasida shou biznes haqidagi g'ibat va har xil shou-shularni muhokama qilib o'tirsam. Da, odamlarga bu narsa qiziq bo'lishi mumkin, lekin bu Kiber Uz emas. Bu prosta qanaqadir sarafanli radio. Balki siz mening fikrlarimga qo'shilmassiz. Bu haqida kommentlarda yozib qoldiring. Ubisoft digilar, allo, choza dela. Keyin yana nima bo'ladi? Yana nimalar bilan bizani qoyil qoldirasizlar? Qaroqchi assassinlar bo'ldi. Viking assassinlar ham bo'ldi. Far Crydagi xo'roz jangi-yu vabshe hamma namazasini qochirdi. U yog'iga nimalar bo'ladi endi? Mabodo kreativ talantingiz yetmay qolsa, menda bir qancha ideyalar bor. Marhamat. Assassin's Creed Ertug'rul, Assassin's Creed Black Ninja, Assassin's Creed World at War, Assassin's Creed Excalibur. Bu ise Assassin's Creed oyunu va uning tarixi haqidagi video edi. Qo'ldan kelgancha yaxshi ishlashga harakat qildik. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, yoqmagan bo'lsa ham like bosinglar. Chunki sizlar yaxshi odamsizlar. Keyingi video qaysi oyun haqida bo'lsin deb so'ragan bo'lardim, lekin so'ramasam ham babi yozib yotibsizlar va sizlarning ham fikrlaringizni inobatga olib keyingi videolarni ham qiziqarli qilishga harakat qilamiz. Va har doimgidek uyingizdagilarga salom eting. Uylanmagan bo'lsangiz yaxshi joydan ato qilsin. Uylangan bo'lsangiz qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, ehtiyot bo'ling.